Dasturimiz davom etadi. Respublikamizda sog'ligida nuqsoni bor bolalar uchun bog'cha puli to'lanmaydi. Endilikda ushbu imtiyozdan foydalanish ko'lami yanada kengaytirildi va bir qancha yengilliklar taqdim etilmoqda. Shuningdek, bolalarni bog'chaga joylash uchun elektron ariza berish to'xtatilganligi bo'yicha xabarlar tarqaldi. Xo'sh, bunga sabab nima va bu hol qachongacha davom etadi? Ushbu savollarga javob olish maqsadida hamkasbimiz Maktabgacha ta'lim vazirligi mutaxassislari bilan suhbatlashdi. Sog'lig'ida nuqsoni bor bolalar uchun davlat maktabgacha ta'lim tashkilotlarida bog'cha puli to'lanmasligi to'g'risidagi imtiyoz bu albatta yurtdoshlarimizga katta qulaylik tug'diradi. Muhimi esa joriy yilda ushbu imtiyozdan foydalanuvchilar safi yanada kengaytirildi va bunday bolalarni tarbiyalashga ixtisoslashtirilgan ko'p tarmoqli davlat maktabgacha ta'lim tashkilotlari sonini ham ko'paytirish ishlari jadallik bilan olib borilmoqda. Shuningdek, bog'chalarda bolalar ta'minoti uchun to'lov undirilmaydigan tarbiyalanuvchilarning jismoniy yoki aqliy rivojlanishdagi nuqsonlari alohida toifalarga ajratilgan holda ro'yxat tuzildi. Ya'ni nutqida, eshitish va ko'rishida og'ir nuqsonlari bor bolalarning barchasini bog'chalarga qamrab olib, ularga har tomonlama ko'mak ko'rsatish ishlarini sifat jihatidan yuqori darajada olib borilishi yuzasidan zarur chora-tadbirlar rejasi belgilab olindi. Bunga asosan tarbiyalanuvchilar davlat hisobidan xizmat ko'rsatish turlaridan bepul foydalanishadi. Ya'ni har bitta tarbiyalanuvchi qarorga asosan bepul dori-darmonlardan foydalanishadi. Ya'ni O'zbekiston Respublikasi Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan tasdiqlangan o'zini dori-darmon vositalarini bepul beradigan shakli bor. O'sha yo'nalishda ular bepul ta'minlanishadi. Shu bilan birgalikda sog'lig'ini tiklash borasida bepul xizmatlar ko'rsatiladi ularga. Maktabgacha ta'lim tashkilotida tarbiyachi pedagoglarni o'ziga yarasha salohiyati ham o'rganiladi. Maxsus bolalar uchun tarbiya berish uchun pedagoglarimizning maxsus yo'nalishlar bo'yicha ixtisoslashtirilgan yo'nalishlar bo'yicha kvalifikatsiya toifalari ham belgilangan. Poytaxtimizning Mirzo Ulug'bek tumanida joylashgan 375-sonli ko'p tarmoqli ixtisoslashtirilgan davlat maktabgacha ta'lim tashkilotida ham sog'lig'idan nuqsoni bor bolalarga har tomonlama ta'lim tarbiya berish ishlari olib borilmoqda. Ular uchun xususiy bog'chalardan aslo qolishmaydigan tarzda barcha zarur sharoitlar hozirlangan. Hozirgi kunda tashkilotimizda 58 nafar bolajonlarimiz tarbiyalanishadi. Bu bolajonlarimiz bilan oliy ma'lumotli mutaxassislar shug'ullanishadi. Bolajonlarimiz tashkilotimizga kelishganda tashxislarga ko'ra guruhlarga bo'linishadi va shu tashxislar asosida ular bilan alohida korreksion ta'lim tarbiya ishlari olib boriladi. Mani farzandim serebralni paraliz nuqsoni bilan tug'ilgan, chaqaloqligidan mana shu bog'chaga kelgandan beri ijobiy natijasini sezdim o'g'limda. Mutaxassislari juda ham yaxshi ishlashadi. Tillarida nuqsoni bor edi, yurishida nuqsoni bor edi. Hozir endi 6 yoshda. Menga yoqqan tomoni bu bog'chani bepul. Bundan tashqari yaxshi mutaxassislar shug'ullanadi. Shuningdek, O'zbekistonda bolalarni maktabgacha ta'lim tashkilotlariga joylash uchun elektron ariza berish faoliyati joriy yilning 17 yanvaridan 1 fevralga qadar vaqtinchalik to'xtatildi. Bunga esa vazirlik tomonidan quyidagicha izoh berildi. Bunga asosiy sabab o'sha texnik nosozliklarni yanada takomillashtirish va bu boradagi yana bir o'rinli etiladigan joyi mana biz navbatga qo'yib boramiz. Bu yerda ayrim joylarda shunday holatlar aniqlandiki, bitta bola ikkita joyda ham navbatga bo'lib qolgan holatlar aniqlangan. Shuning uchun buni takomillashtirish maqsadida buni har bitta bolani o'z o'rnida bo'lishi va so'nggi paytda eshitayotgan bo'lsangiz, Maktabgacha ta'lim vazirligi elektron tizimga o'tyapti, ya'ni raqamlashtirilgan tizimga o'tyapti va bu borada yana yangiliklar joriy etilgan. Shu yangiliklarni yanada tatbiq qilish maqsadida aynan shu EMIS dasturi vaqtincha ish faoliyatini to'xtatib turibdi.